Assalomu alaykum, mana millionerka Ledi xonim hamda ledichalarim. Kunlaringiz xayrli va barakatli bo'lsin, har bir kunimiz omadlari boy bo'lsin degan holatda Millionerka Ledi magazini, ya'ni ikkinchi filialimiz Jasminning yonidagi do'konimizga man sizlarga 5 kunlik katta aksiya qo'yib berajakman. Bular ular kiradi. Shu do'konimizda ko'rib turgan jamiki narsalaringizni kerak bo'lsa 50% скидка ga tashlab berajakman sizlarga. Bulardan masalan Germeslarimiz 350-400 sotilgan narsalarni atigi 200 ming so'mdan kelib turib xarid etishlaringiz mumkin. Shu kushlarimiz yana 250 220 sotilgan kushlarimizni bor yo'qi 120 ming so'mga xaridlar etishingiz mumkin. Podoshlarni ko'rishlaringiz mumkin. Yana mana ular kiradi. Jaketlar deysizlar, mana chalvarlar deysizlar, har xil спортивный boshqa hamma barchasini shuda ko'rib turganlaringizni hammasini 200-250 shimlarimizdan 120 ming so'mga qo'yib beraman. Bu yondagi tuflilar deysizlarmi, hammasi ina ko'rib turibsizlarmi? 480lik обувь larimiz bor bu yerda. Hammasini bularni ham 220 ming so'mdan qo'yib beraman. Xullas, bizlarning istoriyalarimizni ko'rishda davom eting, narxlar bilan tanishing, bemalol bizlarga kelib xarid etishlaringiz mumkin. Jasminni yoni IT Parkni to'g'risindagi ikkinchi filialimizda Millionerka Ledi magazini sizlarni kutib qoladi. Bu aksiyamizdan foydalanish uchun qanday shartlarga amal qilishimiz kerak? Eng oxirgi videomizdan 5 tana like bosasiz hamda shu videoni 5 ta yaqiningizga jo'natasiz. Kelasiz, bizlarga ko'rsatasiz, bu aksiyamizdan unumli foydalanasiz. Barchangizni kutib qolaman. Kelaverasizlar.